Dadasinikida joylashganda bo'sh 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 bo'sh. Bormi? Salomat oling. Qaytib ketdi. Mahmudov? Mahmudov, yaxshimisan? Ye, domla, keling. Assalomu alaykum, ustoz. Mahmudov, bugun qorovul ekansan. Bitta o'zing qo'rqmayin deb sherigga keldim. O'nishab tur. Hojatga o'tib kelay. Bo'pti. Voy jo'ra. Jo'ra, yaxshimisan? Nodir ustoz bugun o'tib qolibdilar. Ertalab tazaga o'tib kelamiz. Domla men bilan, u? Hozir hazilni paytimi? Bo'pti, boshqalarga telefon qilishim kerak. Mahmudov, kim bilan gaplashyapsan? Endi xafa bo'lmaysan, Mahmudov, darsda bolalarga baqirib o'rganib qolibman. Chiq o'tiram demaysan, chiq. Senga nimadirlar olib keluvdim. Ha, raya suvi, har xil ta'mlari bor. Senga yoqadi deb qo'n ta'mlisini oldim. Anjandan chiqadi. Domla meni Anjandan chiqqanman. Lekin ertaga peshinga chiqmasam bo'ldi, domla. Hashalarim rosa ko'p ekan, oyog'imni ham mamatala qilib tashladi. Ustoz oyog'ingiz tuyoqmi? Ustoz oyog'ingiz tuyoqmi? Qanaqa tuyoq? Jundor odam, mani bilasan. Ey, hojatga chiqib kelay. Qo'y ya, qayerga ketyapsan? Yaxshiyam tushib ekan. Qo'y ag'im chiqib qoldi. E shu zormanda o'lgurdi, qaytib ichsam, it olay. Mahmudov, uvol qilgin, shuni hozir maza qilib ichardi-ku. Onangni emgin.